Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shchi operatorlar, obunachilar. Qaranglar, sizlarga arzon mashinalarni ko'rsatishda davom qilamiz. Birdan 4 mashina qo'yib beraman. 21 million so'm, 2006-yil Nexia, motorlari remontdan chiqqan, balonlari yaxshi holatda. 23 million so'm, motor remontdan chiqqan, balonlari yaxshi holatda. 16 million so'm, 19 million so'm. Qaranglar. 19 million, 16 million, 23 million, 21 million so'm. 2000, ha, 2007 yil, 2004 yil, 2006 yil, 2006 yil. Hammasida metan bor, hammasini metanni срок i bor. Buni metanni срок 2023 yilda metan qo'yilgan. Bunikini точно bilmayman. Bunikini ham срок i menimcha shunday bo'lishi kerak. Metan toza qo'yilgan bo'lishi kerak. Bularni hammasini metanlarini срок i bor. Доверенность beriladi Matiza. Bu Matiz ham доверенность beriladi. Nexia ham доверенность beriladi. Buni egasi bilan gaplashib ko'rish kerak. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Qo'shko'pir avtolik deydi. Yana sizlarga birdan 4 arzon Matiz qo'yib berdim. Kredit kerakmidi? Bor pulima mashin minaman deydigan odamlar uchun yana sizlarga arzon mashinlarimiz. Baholarini aytib o'tdim. 857 ning bahosi 21 million so'm, 282 ning bahosi 23 million so'm. 148 ni bahosi 16 million so'm. Buni bahosini arzonlashtirdik. Olingan pulni berib berilyapti. Buni bahosi ham arzonladi. 20 million so'mdan 19 million so'mga tushdi. Kelaverasizlar, Qo'shko'pir avtolikda 24 soat ishda odam bo'ladi, bemalol gaplashib savdolashib olsangizlar bo'ladi.